bunga talabi bor oilalarga, yuboriladi. Komissiya qarori bilan 2020-yil 1-aprildan boshlab 65 yoshdan oshgan keksalar uchun Toshkent Nukus va viloyatlar markazlarida o'zini yakkalash hayot tarzi joriy etilishi belgilandi. Birinchi manba bu fuqarolarni o'zidan 1197 telefon raqami orqali, ikkinchi manba bu mahalla raisi va uning o'rinbosarlaridan keladigan. Biz tinch bo'lsin, omon bo'lib yuringlar. Iloho amin. Ro'zg'ordan mana shu yetarlimi? Shu sal kartoshka piyozim tugab qoluvdi. Pul qayerda turganini bilasan. Mana ukam bilan birga ko'cha yuzda tashkil etilgan arzonlashtirilgan yarmarkadan bozor qilinglar. Voy, qo'shnimiz Xolid opaga davlat tomonidan oziq-ovqatlar tashab ketishdi. Tekinga-ya? Aql hushing joyidami? Uyda hamma narsa yetarli bo'lsa, undan ko'ra yarmarkadan ikki qissa bozorlik xarid qilib, qo'shnim Zilina opaga olib chiqib beringlar. Zilina opa og'ir yotibdi uyda. Shu bilan davlatga ham, xalqimizga ham foydamiz tekkan bo'ladi.